Davlatimiz rahbari mehmonni samimiy qutlar ekan, keyingi yillarda ko'p qirrali O'zbekiston AQSh munosabatlarida ishchil rivojlanish kuzatilayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi. O'tgan yilning may oyida Washingtonda bo'lib o'tgan samarali oliy darajadagi uchrashuvlar mamlakatlarimiz strategik sherikligida yangi davrni boshlab bergani ta'kidlandi. AQSh diplomati o'z navbatida O'zbekiston rahbariga samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirib, prezident Donald Tramp va davlat kotibi Mike Pompeo'ning salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. David Hell AQSh O'zbekistonda davlat qurilishi va kuchli fuqarolik jamiyatini shakllantirish sohasida amalga oshirilayotgan o'zgarishlar, aholi turmush darajasi va sifatini oshirish, fuqarolarning huquq va erkinliklarini ta'minlashga qaratilgan islohotlarni yuksak baholashini ta'kidladi. O'zbekiston va Markaziy Osiyodagi boshqa mamlakatlarning mintaqada do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va o'zaro manfaatli hamkorlik munosabatlarini mustahkamlash borasidagi sa'y-harakatlari qo'llab-quvvatlanayotgani bildirildi. Afg'onistondagi vaziyatni tinch yo'l bilan hal qilish va ushbu mamlakatni mintaqaviy jarayonlarga jalb etish masalalari yuzasidan fikr almashildi. Uchrashuvda ikki tomonlama munosabatlarga oid hamda xalqaro ahamiyatga molik dolzarb masalalar muhokama qilindi. Savdo-iqtisodiy, investitsiya, innovatsiya, ta'lim va madaniy-gumanitar sohalardagi aloqalar faollashgani hamda AQShning yetakchi kompaniyalari, bank va tashkilotlari ishtirokidagi qo'shma loyihalar ilgari surilayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Joriy yil iyun oyida AQSh birinchi sertifikatlangan iqtisodiy missiyasining O'zbekistonga tashrifi yakunida ilgari surilgan ishbilarmonlik tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Uchrashuv so'ngida davlat kotibi o'rinbosari David Hale AQShning mamlakatlarimiz o'rtasidagi strategik sheriklik munosabatlarini va har tomonlama hamkorlikni yanada rivojlantirish borasidagi intilishi qat'iy ekanini tasdiqladi. Well, before I answer the question, let me just say how delighted I am to be in Uzbekistan. It's my first visit here. Avvalo shuni aytishim kerakki, O'zbekistonda bo'lib turganimdan mamnunman. Bu mening O'zbekistonga birinchi tashrifim. Mehmondo'st yurtingizga tashrif doirasida Samarqandga borishni va ko'hna tarix hamda boy madaniy meros bilan yaqindan tanishishni rejalashtirganmiz. O'zbekiston davlat rahbari bilan muloqot chog'ida eng avvalo yurtingizda prezident boshchiligida amalga oshirilayotgan islohotlar samarasini muhokama qildik. Ikki mamlakat o'rtasidagi aloqalar haqida to'xtaladigan bo'lsam, o'zaro hamkorlik rishtalari har qachongidan ko'ra mustahkamlanib borayotganini alohida e'tirof etish joiz. O'tgan yili mamlakatlarimiz rahbarlarining uchrashuvlarida hamkorlikning yangi yo'nalishlari belgilab olingan edi. Shundan kelib chiqqan holda bugun ularni amalga oshirish bo'yicha qilinayotgan va qilinishi lozim bo'lgan ishlarni ko'rib chiqdik. Shuningdek, O'zbekistonda hayotga tatbiq etilayotgan samarali islohotlar, xususan xorijiy investitsiyalarni jalb qilish, yangi ish o'rinlarini yaratish kabi masalalar diqqatimiz markazida bo'ldi. Bundan tashqari mintaqada xavfsizlikni ta'minlash va O'zbekiston rahbari boshchiligida amalga oshirilayotgan qo'shni mamlakatlar bilan ochiq siyosatining muhim jihatlarini muhokama qildik.